6 утра. Фотография твоя рядом. Assalomu alaykum. Jamiyat tuzukmisiz? Va alaykum assalom, o'zingiz yaxshimisiz? Nima uchun bunaqa bo'lyapti? Videolaringizni ko'ryapman. Konkurs e'lon qilgansiz-u, но aktiv past. Nima uchun? Kommentlarni o'qib chiqyapman. Hammasida tekin UC, tekin UC. Eh, bilmadim. Hamma konkurs, konkurs qiling deydi. Lekin konkurs qilganim beri aktiv umuman yo'q. Konkurs qilsam YouTube'im 10 mingta bo'ladi deb o'ylagandim. Adashibman. Конечно, u sizga nima zarari pul ketkazib, qolganlarni manfaatini o'ylab, baribir поддержка yo'q. Kontentlaringizni ko'rib, kuzatib yuramiz. UC'lar million, million, milliard, milliard UC'lar. Topilaymiz, top reytingdamiz, tashlab yuborsangiz.